Muhtaram azizlar, do'stlar, qarindoshlar, hammanglarning mush vaqti xayrli bo'lsin. Ish faoliyatimizning taklif riyosatchisi Kamina Lazxondan hammanglarga mehribonlik salom. Chayyo kiyim-kechak do'konining utuqli holatda ochilganligini qizg'in tabriklayman. Mushu munosabat bilan ana shu go'zallikni cho'ng bilib, o'z bilib kelgan barliq do'stlarga, qarindoshlarga chin qalbimdan rahmatimni bildiraman. Hani kiyim-kechak ata-bobolarımızdan tortib hozir qadar taraqqiy qilib, yo'qlikdan hozirgi taraqqiy qilish holatiga keldi. Hamda kiyim-kechak raqobati kundan kuniga keskinlashayotgan, bozor raqobati keskin bo'layotgan mushkullarda, ushqanday taraqqiy qilayotgan mushkullarda hamda Go'zalnur bir tal do'kondan uch tal do'konga taraqqiy qilib, mushkun kamligimi oson emas. Mushu Go'zalnurniki natijasiga ofirin o'qimay turolmaymiz. Barliq do'stlarimiz unday bo'lsa natijasiga bir chavak, chavak bormi? Kiyim-kechak madaniyati hamda hammamiz ash kichigimizdan turmushimizdan ayrilolmaydigan madaniyat. Hamda Go'zalnur mana shu bozor raqobati keskin mush kunlarda hamda 18 yoshdan 35 yoshgacha xonim qizlarniki go'zalligi uchun 35 yoshdan 18 yoshgacha bo'lgan barliq xonim qizlarning ko'ziga asosda eng moda, eng yarashimliq, eng sifatli bozorga tushgan holatda kiyim-kechakni ochgan bo'libdi. Yana bir qatim muborak bo'lsin. Mushu faoliyatimizning yorqin julosi bo'lgan, ya'ni mana shu Go'zalnur xon qizni mana sahnamizga taklif etib olgan bo'lsak, mana shu cho'qonlarimizdan sahnamizga taklif etib olgan bo'lsak, muborak bo'lsinmi? Yana bir qatim muborak bo'lsin. Mana shu Go'zalnurniki o'zining mehribon opasi O'rnasam ochimizni sahnaga taklif etamiz. Onundan boshqa bir qo'saq aytsa, o'g'illarni sahnamizga taklif etamiz. Do'stni do'st qilgan, yana mana shu do'stlar, mana shu atrofdagi qo'llag'uvchilar, mana shu do'stni cho'ng bilib, o'z bilib, mana shu oltindan qimmatli vaqtini ajratib kelgan mehmonlarimizning ichida Mayra xon qiz bilan Zulayat xon qizni sahnamizga taklif etamiz. Faoliyatimizning yana taklif mehmonlardan Ruqiya machimizni, Ahmadcha apandimni, Raziya xon qizni sahnamizga taklif etamiz. Qani marhamat. Go'zallarning kayfiyatiga yana bir chavak. Chavak bormi? Yaxshi. Sayyo Furqon deganni Go'zallar nima uchun Sayyo degan ismni qo'ygan mana shu Go'zallardan bir savol so'rab boqinglar. Oldindan hammalarning vaqtini chiqarayotgan rahmat. Sizlarning qo'shimlar bilan hozirgi rahmat. Anandikin bu do'konni ostiga kelsak, man o'zim uchinchi oy tug'ilgan emas, shu bo'lishim shu Sayyo deb qo'ygan. Rahmat, mehribon opasi. O'rninsam achishlima, mana shu qiziga qandoq tabrik so'zi bor? Bir so'zga taklif etib olgan bo'lsak. Qani marhamat. Bana tapay kızlarım. Bağasını al ödülep inşallah ben. Rahmat. Go'zallarning ishki do'sti bor ekan. Shularning bir tabrik so'zi bor deb o'ylayman. Bulbulni shayda qilgan gulg'unchisi emasmi? Mushu faoliyatimizga kelgan xonim qizlarimiz bir-biridan go'zal, chiroyli emasmi? 我们俩像兄弟般一起长大一起玩。我们俩像兄弟般一起长大一起玩。我们曾经发过誓，和睦团结到永远。我们曾经发过誓，和睦团结到永远。大河胡杨是一桩，马路和大河面天。大河胡杨是一桩，马路和大河。 Savol so'rg'im bor aka. To'g'ri javob bera olgan do'stlarimizga Go'zalnurning bir ko'ngil sovg'isi bor aka. Endi mana shu yaqin do'stim deydiganlar qo'lini ko'tarib boqinglar. Men bek yaqin do'stim deganlar. Birinchi do'stim, ikkinchi do'stim degandek. Mana shu yaqin do'stidan bir savol so'rmoqchi. Go'zalnur mana shu kiyim-kechak tijoratni qilayotganlar necha yil bo'ldi? Ha, unda bo'lsa hammasiga. Hammasiga sovg'a salom bersangiz bo'ldi ekan. Uningdan boshqa va shu barliq mehmonlarimizga Go'zalnurniki az bo'lsa qimmatli sovg'alari bor ekan. Shuni sovg'a salomni olg'ash, esil kiyim kechaklarni hamda faslli kiyim kechaklarni bir qatim ko'rib boqqash, do'konning ichiga kirib ziyorat qilib chiqsanglar bo'ldi. Uningdan boshqa har xil hamda jo'zdan nozimatlarni tizayotgan bo'libdi. Shulardan tetib, yeb, uningdan keyin buniki mana kiyimlar bersang bizga deydigan bo'ltidan xonim qizlarimiz buyursanglar bo'ldi. Bu do'konimizning adresi bo'lsa Shayarnaya Tianxi 5 ichidagi Sayyo Fujong degan. Unda bo'lsa mana shu kiyim kechak kiydik degan xonim qizlarimiz e'lon uryapmiz, ha. Mana shu Douyin spesga barliq xonim qizlarimiz mana shu go'zallikni izlasanglar bo'ldi. Eng yaxshi, eng moda, eng sifatli, eng arzon kiyim kechaklar mana shu go'zallikning do'konida bor. Telefon nomeringizni bir datagan bo'lsangiz, ha? 155 69 04 99 84. Anandan keyin qizlar egachi ko'rsatga Dilyorani o'tkazyotmadim, o'rnini o'zgartmadim, joyida muqim bor. Anandan keyin ma madaniyatni shuniki qaysi taraf bilan yetkidik, mavi ikki do'konning funksiyasi o'xshamaydi. Uch do'kon muqim uchuq. Yana texnik qo'llashinglarni aslida ma do'kon ochib oldik, yana qo'llab turishinglarni umid qilaman. Manga rahmat. Rahmat. Dilyura madaniyatning sayyoning mana shu uch fujong deganda barliq xonim qizlarimizniki funksiyasiga mos keladigan kiyim kechaklarimiz eng moda, eng yarashimli kiyimlar. Mushlarning do'koni bor. Unda bo'lsa mana shu kiyim kechakni o'tdak yaxshi ko'radigan xonim qizlarimiz mana shu uch do'kondan tanlab setib olsanglar bo'ldi. Go'zallarning yana bir qiz gap va'da qildi, ha? Ochамға, анан keyin ochамға rahmatimni aytaman. Ocham bo'lmagan bo'lsa, bu do'konga chiqib qilolmaydim, ishlab kechimi kechqurun, kunduz ish qandoq vaqtda ocham balki bor yanimda. Ocham bo'lmagan bo'lsa, qilib qilolmaydik. Shu ikkinchi do'kondan boshlab, ikkinchi do'kon, uchinchi do'kon ocham bilan tang qilgan bo'ldik. Ishlab ocham o'zimizdan deb men ocham keynimda ocham bor deb opam uydagilarimizni qo'llaydi. Opamga, ochamga rahmatim bor. Sammanliga rahmat, qimmatli vaqtingizni chiqarib kelganligiga bir cho'qqasi yetibman amsa. Shunga sovg'alarim bor, ozroq tayyorlab. Qarindoshga jon berdig'ini yana qarindosh, ha, mana shu qarindosh bir ish qilsa, hamda hammamiz qarab turolmaymiz. Qarindoshdan ulug', atamdan ulug' hamda kishilar bo'lmasa kerak. Mana shu Go'zalnurni, mana shu uch do'konliq Go'zalnurni Go'zalnur qilgan yana mana shu mehribon opasi, suyumlik qarindoshi o'g'limniki mana shu qo'llab quvvatlashidan, oy ukam man bor, qizim man bor deyishdan ayirib qarag'ili bo'lmaydi. Mushlarniki mana shu kayinda terak bo'lib, yo'lak bo'lib qag'ashqa shunchalik Go'zalnur bo'lgan Go'zalnur. Barliq do'stlarimizga yana bir qatim rahmat aytamiz. Barliq do'stlarimiz ichiga kirib, mana shu esil noz-ne'matlarimizni yegash, mushlarniki xushalliqdan tang bahramand bo'lishinglarni chin qalbimdan umid qilaman. Undan bo'lsa ichiga marhamat.